Mən məsələn şunu oxşayan gəplə qoyam sizgən. Bu deyəni atrofimizda dəyərli məqsədsiz adamlar deyəni. Xoz həmə 5 dəfəni bərabər qoxub getərdi, miyəsi çəlkəş bolib, 5 əlində qatıb qalışının səbəbi Don't overthink, just do. Oxigən. Yaxşı. Assalamu aleykum. Bugün yana o'qigan yaxshi degan podkastimizni ochib davom etamiz. Bugungi mehmonimiz Erkina va Hadija bo'yim. IELTS 7.5 olishdi. U kishini tabriklaymiz va podkastimizga xush kelibsiz deymiz. Aha. Assalomu alaykum hammaga. Men Erkina va Hadija begim. Hozirda O'zbekiston davlat jahon tillari 2-bosqich talabasiman. IELTS'dan yaqin 7.5 oldim. Ustozim sobiq o'quvchilarman. Xo'p. Hadisha begim, mana yaqinda imtihon kirib chiqdingiz, o'sha haqida taassurotlaringiz bilan bo'lishsiz. Hozir mana yaqin o'rtada IELTS topshiraman deganlar bo'lsa, mana videoni ko'rish paytida IELTS'ga topshirishga tayyorgarlik ko'rayotganlar bo'lsa, siz qanaqa tavsiyalar berasiz? Xo'p, dastlabki tavsiyam bu umuman hayajonlanmaslik va umuman hech narsani o'ylamasa faqatgina harakat qilish. Inglizlarda bitta gap bor, don't overthink, just do. Umuman hech narsani o'ylama, faqatgina bajar. Hozir ko'p o'quvchilar natijam past chiqib qolsa-chi, yoki imtihon boshqacha bo'lsa-chi deb o'ylab-o'ylab vaqtini ketkazib qo'yadi, energiyasini vazifalarga kelganda umuman vazifa qilmaydi-da, o'ylab energiyasi fikrlash, o'ylash bilan o'tib ketadi. Undan ko'ra umuman o'ylamasdan nima bo'lsa ham, faqat o'zini ustida ishlasa mana shu yaxshi natija olishiga sababchi bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda aytmoqchisizki, mindset, demak, dunyoqarashini to'g'rilab olish kerak. Albatta. Juda to'g'ri. Endi mana shu IELTS 7.5 olishni bilamiz, O'zbekistonda ham kamyob natijalardan biri, chunki nafaqat bu grant olishga imkon beradi yoki 7.5 olish uchun inson umuman boshlash o'qish kerak, balkim umumiy statistikaga qaraganda ham O'zbekistonda 15%gina o'quvchilar 7 yoki undan yuqori olar ekan. Yiliga 4 million atrofida o'quvchi imtihon topshirsa-da, yiliga 4 millionta o'quvchidan bor yo'q 15%, demak 600 mingtachasi gina 7 yoki 7 dan yuqori ball olar ekan. Endi ayting, mana shu sizga qanaqangi maslahatlar sizga mana shu imtihonda qo'l keldi? Qanday o'qidingiz? Umuman kun tartibingiz qanday bo'ldi yoki? Xo'p, kun tartibiga keladigan bo'lsak, o'zi IELTS 2 soat 40 minut davom etsa, bu degani har kuni biz 2 soat 40 minut dars qilishga stamina, ya'ni patience'imiz bo'lishi kerak shunga. Agar mana shu vaqt ichida chalib qoladigan bo'lsak yoki zerikib qoladigan bo'lsak, bu degani imtihon paytida ham biz o'zimiz xohlagan ballni kamroq olamiz degani bu. Keyin misol uchun listening paytida har kuni 10 minutli, 15 minutli YouTube'da shorts ko'rib turgan o'quvchi hech qachon o'sha 30 minutli narsani to'liq e'tibor bilan eshitolmaydi. Bu degani kamroq ball oladi degani. Attention span ham demak kichikroq bo'ladi. Keyin misol uchun kitob o'qishga kelganda readingni oshirish uchun 1 soat biz sarflaymiz imtihon vaqti deb to'liq 1 soat. O'quvchi har kuni 20 minut, 15 minut yoki bo'lmasam 15 minut dars qilib qo'yib, yarim soat o'ynab kelib, yana 15 minut kitob o'qisa, bu degan imtihon paytida 15 minut e'tibor qarataladi xolos, readingga, undan keyin xayol boshqa joyga ketib qoladi. Xuddi shu narsa muhim, dars qilib turgan paytimizda xuddi IELTS imtihonlamayman men deb o'zi tasavvur qilib turib, to'liq 2 soat, eng kamida 2 soat yoki bo'lmasam IELTS qancha muddat davom etsa, IELTS imtihoni xuddi shuncha muddatda tayyorlanish kerak. Tushunarli. Test simulation qilish kerak ekan. Ha, albatta. Tushunarli. Undan tashqari, masalan, ma'lum bir o'qish maslahatlari hozir internetda ham ko'p, to'g'ri aytdingiz. Undan tashqari nimalarni qilmaslikni maslahat berasiz? Nimadan qochgan ma'qul? Xo'p, birinchi navbatda o'sha dars qilib turgan vaqtida ko'pchilik o'zi bilmaydi, lekin o'ziga tanlov keladi yoki telefon o'ynash yoki dars qilish. Ko'pchilik vaqtim bor, hali tayyorlansam bo'ladi deydi-da, telefon o'ynash tanlaydi, lekin bu narsa ertadan keyin imtihonga kirganda o'ziga bo'lgan ishonchni kam bo'lishiga sababchi bo'ladi. Misol uchun qancha ko'p o'qishni tanlarsa, men shuncha o'qishga tayyorlandim, demak men tayyorman degan o'ziga bo'lgan ishonch, self confidence paydo bo'ladi. Qancha telefonni ko'p vaqtim boru deb turib, qancha telefon o'ynashni ko'p tanlagan bo'lsa,
o'sha paytda men tayyorlanolmadim, demak men imtihon tayyormasman degan o'zida ishonchsizlik paydo bo'lishi mumkin. Chunki ich-ichidan bilib turibdi-da, u vaqtini kerak emas joyga saflayapti. To'g'ri. Tushunarli. Endi mana siz bilsangiz, mana o'quvchilar ba'zilar aytadi, faqat shu tesga yetish kerak deydi. Ba'zilar aytadi, yo'q, o'sha ingliz tili darajasini ko'tarish kerak. Grammatika bo'ladimi, lug'at boyligimi? Siz qaysi birini o'rni ko'proq deb o'ylaysiz? Asosan general english, ya'ni umumiy ingliz tili, chunki test faqat umumiy ingliz tilingizni tekshirib beradi xolos. Umumiy ingliz tili qancha yaxshi bo'lsa, bu umumiy natijamiz ham shuncha yaxshi chiqdi degani. Endi umumiy ingliz tilini qanaqa oshirish mumkin? O'zi ingliz tilini biz nimaga o'rganyapmiz? Xo'p, ingliz tilida gapirish uchun emas, nimadir foyda olish uchun. Xuddi shunaqa ingliz tilini o'rganish uchun emas, o'zimizga bir narsa kerak narsa olish uchun o'rganish kerak. Shunda o'zimiz qiziqqan narsalarni ham ingliz tilida o'qisak, shuncha general englishimiz oshadi. Misol uchun men modellarni hayotga qiziqqanman, faqat YouTube'da ingliz tilini o'rganish uchun emas, o'sha qiziqqanim uchun modellarni hayotini ko'rardim. Bu menga listeningga ham, speakingga ham yordam bergan. Demak, shu ingliz tilini o'zini qiziqishi bilan bog'lab turib, demak, osonroq qilib olish kerak, vosita qilib olish kerak demoqchisizda. Tushunarli. Sizni atrof muhit qanday ta'sir qilgan, misol uchun, yaxshi o'qishingizda yoki o'qishga bo'lgan qiziqishingizda yuqori shuf turishda atrof muhit qanday rol o'ynagan? Shu o'z atrofda qanaqa odamlar bo'lsa, biz ham o'sha odamlarga qarab ketamiz. Men talaba bo'lganim uchun, keyin soham ingliz tili bo'lgani uchun hamma meni qo'llab-quvvatlagan, ya'ni atrofimda ham, universitetda ham dars davomida faqat biz ingliz tilida gaplashamiz. Bu menga ingliz tilini to'liq esimdan chiqib ketishiga yo'l qo'ymagan. Keyin o'zim o'quv markazida o'sha ingliz tilidan dars berganim uchun ingliz tili bilan har doim shug'ullanib borganman va bu yana ham ko'proq bilim olishga motivatsiya bergan. Ya'ni bundan ham zo'r sifatli darslarni bera olishimga, bundan tashqari ingliz tilini yanada mukammalroq bilib, xuddi amerikaliklardek gapirishimga yordam berdi. Tushunarli. Demak, inson demoqchisizki, masalan, o'sha IELTS'ni topshiradigan bo'lsa, o'ziga qiziqarli va oson qilib olish uchun o'sha IELTS o'qish jarayonini keyinchaligini ham o'ylash kerak. Ya'ni o'qishga kirish albatta, undan tashqari, masalan, ishga yoki shaxs sifatida rivojlanishga ham, demak, ta'sir qiladi demoqchisizlar. To'g'ri. Tushunarli. Nega ba'zi insonlar, masalan, o'sha 5-5.5 atrofida qotib qolishadi. Mark natijasi bir xil chiqaveradi. 5 o'zi misol uchun hamma target qo'yib oladi. Oldiga misol uchun 7 olaman deydida. Lekin ko'p o'quvchilarning mana shu 7 olishga bo'lgan maqsadi aniq bo'lmaydi. U faqat 7 olamanda, xudo xohlasa deb qanaqadir mo'jizalarga ishonib qoladi. Lekin bu narsa yomon, chunki o'zini qilgan harakat ozgina, lekin o'zi kutib turgan narsa ko'p. Besharmda qotib qolishining sababi imtihonda bir marta listeningni 6.5 chiqdimi, zo'r ketyapman ekan deb to'xtab qoladi. Keyingi safarga o'sha narsani to'xtatib qo'yadi, dars qilmaydi. O'ziga tanaffus berib yuboradi, o'zini mana shuncha qilgan ozgina mehnatini rag'batlantirish uchun. Lekin o'quvchi shuni tushunmaydiki, bundan ham yuqori natija olsa bo'ladi, o'sha paytida davom etib ketsa. Lekin ko'p o'quvchilar davom etishni o'rniga bo'ldi, men natijaga erishibman deb to'xtatib qo'yadi. Albatta, nishonlash, men ham qo'shilaman, muhim. Xursand bo'lish kerak, odam qilgan ishidan natija o'zgarishdi. Lekin shu bilan birga siz aytgandek, albatta yangi marrani ko'zlab qo'yish kerak, yuqoriroq natijani o'ylash kerak. Bunga meni shaxsiy o'zimni o'quvchilarimda ham bo'lgan holat shuki, haligi imposter sindrom deydi. Yoki victim mindsetdan qaysidir ma'noda shunga olib boradiki, men hali noloyiqman, men o'zi 5 olsam ham katta gap degan. Yuzakida so'rasangiz, ha 6-7 ham hech kim, masalan, 5.5 olay demaydi. Hammadan so'rasangiz 7.5 8 olay deydi. Lekin ichidan odam men noloyiqman, men kazo-kazolargina olish kerak 7 degan narsa bo'ladi. Men shu ham, ya'ni umuman olganda self talk qanchalik muhim rol o'ynaydi abituriyentlar orasida? Xo'p, o'zi hamma abituriyentlar o'ziga bosh ishonmaydi. O'sha ishonmagani uchun ham o'ziga bo'lgan negativ qarashlari tufayli ham mana shu narsa qaytarib turadi orqasidan. Endi o'qiyman deganda, babu sen qilolmaysan, faqat zo'r o'qish kerak, bunga 5-6 yillab tayyorlangan o'quvchilargina 7.5 ololadi deydi. Lekin yaxshilab o'sha ichidagi ba'zi gaplarga quloq solmasdan harakat qilish kerak, o'sha o'ylamaslik kerak o'zi negativ narsalarni.
Keyin ishlarsa mana shu overthink qilmasdan ichidagi negativga quloq solish kerak qachonki o'zini ishidan qoniqmay turgan bo'lsa. Misol uchun har kun essay yozib turgan bo'lsa, 5:30-5:30 chiqib turgan bo'lsa, demak, erta bir narsa bor. Sen bir narsani xato qilyapsan. Mana shu narsaga quloq solish kerak. Zo'r natijalarga misol uchun 7:30 yoki 8 olib turgan bo'lsa, listeningdan sen bari 9 ololmaysan, qara hali 8 qotib qolgansan deb o'ziga negativ mana shunaqa gaplar bo'lishi mumkin. Lekin bunda quloq solmasdan 8 oldimmi, demak 9 ololaman deb shu paytda harakat qilish kerak. Tushunarli. Siz mana bir tarafdan 7:30 oldiz IELTS, hamma abituriyentlar havas qiladigan, undan tashqari mana jahon tillarida O'zbekistonda eng o'qishga kirishda oson bo'lmagan, raqobat juda yuqori bo'lgan joyda o'qitasiz. O'sha haqida ham ozgina gapirsangiz, abituriyentlarimizga juda qiziq bo'lsa kerak bu mavzu. Xo'p, albatta, ko'p mana shu abituriyentlar o'qishga kirgandan keyin savol berishgan. Men 2022 yili 179.3 ball to'plab, davlat granti asosida talabalikka tavsiya etilganman. Xorijiy til va adabiyot fakultetiga. Ona tili adabiyot, ingliz tilida tarix, matematika fanlarini o'qishimiz kerak bo'lgan. Keyin menga hamma savol bergan, ona tili adabiyot, tarixni 4 yil, 5 yil o'qiganmisiz deb. Yo, men 4 yil, 5 yil o'qimaganman, faqat 1 yil o'qiganman. Tarixni 6 oy o'qiganman. Mana shu 6 oy davomida ona tili adabiyot o'qib turganimda 1 yil davomida faqat e'tiborim ona tili adabiyotga bo'lgan. Keyin ona tili adabiyotdan ma'lum bir bilimlarni olgandan keyin tarix boshlaganman. Hozir hamma 5 dafani baravariga o'qib ketadi, miyasi chalkash bo'lib, qotib qoladi, motivatsiyasi tushib qoladi. Ko'p o'quvchilar mana shu 0 dan boshlab turganida bitta fanni o'zidan sekin boshlab ketib, keyin kuchayib, yaxshiroq rivojlantirib, keyin boshqa tarix, matematika fanlarini qo'shish kerak. Men ona tili va adabiyot, keyin tarix fanlarini o'qishni boshlaganimda o'zi 0 ballni qo'lga kiritib bo'lgandim. Ya'ni 96 ball berib bo'lgan menga asosiy fanimdan, asosiy blokdan. Keyin ingliz tilidan ko'nglim to'lgandan keyin, undan keyin sekin adabiyot, ona tili o'qishni boshlaganman. Ona tili adabiyotni ham 6 oy o'qib, atmosferaga tushib bo'lganimdan keyin o'zi o'qish, vazifalar qilish menga qiyin bo'lmay qolgan. Undan keyin tarixni boshlaganman. Keyin undan keyin 3 oy qolgan matematikani boshlaganman. Shunaqa bo'lib, tayyorgarlik ko'rganman. Demak, o'sha 8-chi, 9-chi sinflardan boshlasa, maqsadga muvofiq. To'g'ri. Endi institut hayotidan, masalan, sizda qanday kutilmalar bo'lgan, expectationlar bo'lgan, institut siz kutganingizdek bo'lganmi yoki bir kutilmagan qiyinchiliklar haqida gapirib bersangiz? Xo'p. Universitetga kirganda hamma o'sha qator-qator o'tiradigan zalni, ma'ruzalar zalini tasavvur qiladi, lekin unaqa emas. Afsuski, keyin o'sha ko'pchilik aytadi, universitetga kirmagandan keyin men universitet boshqacha tasavvur qiladi deydi. Menda shunaqa bo'lgan. Jahon tillari, ingliz tilini chuqur o'rgatadigan universitet inglizda dars beradi bolaga men bizga. Lekin qarapanki, o'zbek ustozlari dars berishgan. Keyin bundan tashqari universitetimiz katta, o'quvchilar har doim o'zini ichidan otilib, motivatsiya bilan zo'r o'qiydi, bizga zo'r fanlar kiradi, bundan ham zo'r natijalarga erishamiz, altsin 9 olib bitiramiz universitetni deb kirganmiz. Lekin mana shu universitet davomida bir hafta boshlang'ich dars bo'ladi, universitetga moslashib olish, hamma joylarni tanib olish. Keyin e'tibor berib atrofimizga qaraganimizda hamma xursand, o'qishga kirib bo'ldim, bo'ldi, hayot tugadi. Endi tasavvur qilib ko'ramiz, hamma o'qiyman deb kirganlar emas, o'qishga kirib bo'ldim, bo'ldi, hammasi tugadi deb kirganlar. Bu degani atrofimizda deyarli maqsadsiz odamlar degani. Lekin o'qishga kirganda o'qishim zo'r rivojlantirib Amerikaga ketaman yoki bo'lmasam zo'r biznes ochaman degan o'quvchilar kam. O'shaning uchun ham hozir universitetga kirib bo'lgan talabalar ko'p motivatsiyasiz va o'qishni unchalik xohlamaydi. O'qishga shunchaki davomat uchun borib kelishadi. Diplom bo'lsa bo'ldi. Diplom bo'lsa bo'ldi. Shunaqa. Demak, agar abituriyentlar uzoqroq maqsadlarni qo'ysa, yana ham yaxshi bo'ladi. Ya'ni universitetga kirish bilan to'xtalib qolmasdan, universitetdan keyin nima maqsadlar qo'ygan oldiga, kelajakda kim bo'lmoqchi, mana shu universitet bu odamga, ya'ni bu o'quvchiga nima bera oladi, mana shuni o'ylab olish kerak. Agar
sizda ham masalan mana shuncha mana o'qishga harakat qilib, ingliz tilida mana IELTS'dan 7 olib, jahon tillarida o'qib shuncha harakat qilsangiz-u, lekin shuni teskari qarashdagilar, dunyo qarashi misol uchun boshqa sharoit insonlar bilan hech suhbatlashganmisiz? Mana o'qib nima qilasan, shunga o'xshagan gaplar bo'lganmi sizga ham? Albatta. O'zimiz qarindoshlarimiz ichida bo'lgan, 9-sinfman. Bir marta sabr topshirganman, lekin 6 ball yetmay qolgan va yiqilganman imtihondan. Keyin endi men qiz bormanku, menga aytishgan, nima qilasan qizingni o'qitib, undan ko'ra uyini remont qilib, qizingni uzatib ol, mana shu pulga o'qitishni o'rniga deyishgan. Lekin men shu kungacha erishib kelgan yutuqlarim, maktabda, olimpiadalarda birinchi o'rinni olib, viloyatlarga chiqardim. Ota-onam menga ishonishgan, yo'q, meni qizim grantga kiradi, nima bo'lsa ham deb. O'sha paytda, lekin o'zim ham o'qishimdan qoniqmay turgan paytlarim edi, o'qishga kira olmayman deb o'ylardim. O'sha yaxshi o'qimagan vaqtlarimda. Lekin keyin zo'r o'qib turib, safrda olganimdan keyin o'sha ko'rib bo'ldim. Demak, men grantga kirar ekanman, o'qisam agar. Chunki o'qidim, safr olaldim. Yana o'qiyman, grantga kiraman. Shunaqa. Keyin shunaqa narsa bo'lgan, aynan o'sha qarindoshimiz mandan chiqqandan keyin grantga kirdim. Ertasi kuni bizga grant tosh bo'lgan. Grant toshiga kirishganda xuddi hech narsa bo'lmagandek, men bilardim, grantga kirsam bilardim. Aytdim-ku. Aytdim-ku deb kelishgan. Keyin qandaydir o'zimda o'sha payt faxr tuyg'usi bo'lgan. Qarasinga shu odamlar ishonmadi. O'zing yaqin odaming bo'lsa ham, lekin mana ular noto'g'riligini isbotladi. Lekin shuncha mana yutuqlar bo'lsa-da, mana o'zingiz ishlayapsiz, keyingi maqsadlarni qo'yapsiz. Lekin qandaydir bir qo'rquvlar bormi? Masalan, ertaga misol uchun bab diplom bo'lsa ham, ishsiz bo'lsam-chi yoki vaqtqozalik orqada qolsam-chi degan bab hammada ham tuyg'u bo'ladi-ku, to'g'rimi? Mana shu yetishmovchilik hissi, misol uchun aliga scarcity mindsetlar bo'ladimi sizda ham? Ha, albatta, rosa ko'p bo'ladi. O'zimdan hali ham qoniqmayman, natijamdan ham ba'zida qoniqmay qolaman. Nimaga? Chunki konkurensiya kuchli. Albatta. Bizdan kuchli odamlar ko'p. Lekin mana shu payt o'ylab qolaman, o'shalar nima bo'lib kuchli bo'lgan, to'xtamay harakat qilgan, o'zini zo'r erishgan natijasidan keyin ham to'xtamay qolgan. To'g'ri, orada tanaffus olish kerak, lekin yetarli miqdorida, o'sha chegarada tanaffus olish kerak. Undan keyin to'xtatib qo'ymaslik kerak. Keyin o'sha o'zimda bo'lgan yetishmovchilik hissini ko'pincha bu taqqoslash orqali bo'ladi bo'layman. Ko'p o'zini taqqoslaydigan odamlarim o'zimdan 6 yosh, 7 yosh katta. Kimlar shunga hisobga olmayman. Ular 6 yosh, 7 yosh katta o'zimdan. Ham meni yoshimda ular qanaqa natijaga ega bo'lgan. O'sha payt keyin 6-7 yosh oldingi holatlarini ko'rsam, ular mendan ham past natijaga ega bo'lgan. Lekin o'sha paytda zo'r motivatsiya bilan o'qib rivojlanib ketgan odamlar. Keyin o'zimda to'g'ri mindset qilib shakllantirib olmanda, demak, men ulardan yaxshi natijaga ega ekanman hozirgi vaqtimda. Shu ketishimni davom etsam, ulardan ham zo'r bo'lishi mumkin ekan. Shunaqa taassurotlar bo'ladi o'zimda. To'g'ri. Hozirgi mana tengdoshlaringiz, deylik, mana aytishi mumkinku, masalan, men yo'q, men ma'lum bir sabablarga ko'ra oilaviy sharoit va hokazo tufayli men repetitorlarga bora olmayman yoki misol uchun Toshkentda o'qishga kirsam ham o'qiy olmayman, misol uchun. Mani bir sabablarga ko'ra boshqa narsalar qilishimga to'g'ri kelyapti, misol uchun. Ularga qanday tavsiya bera olasiz? Nima qilsa ular ham, misol uchun, hozirgi zamondagi eng ilg'or bilimlarni olishi mumkin? Qandaydir boshqa yo'llar bormi, misol uchun? Mani byudjetim qoplamaydi unaqangi deyishi mumkin. Xo'p, mana shunaqa oilaviy sharoit, keyin byudjet qoplanmaslik, mana shunaqa odamlar eshitsam, doim bahonachi degan nom keladi xayolimga. Chunki o'zim o'qishni boshlab turganimda bizda ham unaqa sharoitimiz zo'r bo'lmagan va men ham kichkinaligimda ortiqcha repetitorlarga borib tayyorlamaganman. Keyin agar bir narsa esimda qolgan, agar odam maqsadi rostdan aniq bo'lsa, unga hech qanaqa narsa to'sqinlik qila olmaydi. O'sha maqsadga yetadi, bo'ldi, hamma narsa o'z joyiga tushadi. Keyin hozirgi holatga keladigan bo'lsak, sharoitda ko'pchilik bahona qiladi, lekin o'sha sharoit yo'q odamda ham hech bo'lmasa bitta smartfon bor, ya'ni sensorli telefon bor. YouTube'ga kirsa shuncha darslar, hamma narsani xo'p izlagan imkon topadi. To'g'ri, izlagan. Hech qanaqa bahona topdimi, demak u yaxshiroq izlamayapti, u hali orzuga erishishga loyiq emas.
O'shaning uchun sabab emas, faqat imkon qidirish kerak. To'g'ri, men o'zimni misolimda ham aytmoqchi edim. 2016-yillari, 2000 adashmasam shunaqa edi. Bitta o'quv markazida ishlardim. O'sha yerda erta qora bo'lib, misol uchun ovqatlarni qilib berib, o'tinlarni yorib berib yuradigan, lekin nisbatan yosh, maktabdan keyin o'qimagan bitta odam bor edi. U kishi, ismini aytmayman, videoni ko'rayotgan bo'lsa xabar bo'lib qolmasin. Xullas, o'sha kishiga nima, men rahmim keldi-da, to'g'risi, sharoitda shunaqaligidan, misol uchun qorovullik qilyapti, misol uchun o'tinlarni yoryapti, boshqa qilyapti, halol mehnat qilyapti, lekin kundalik, misol uchun, pul saqlab bo'lmaydigan, byudjet qilib bo'lmaydigan darajadagi ish ortiqcha, misol uchun tushunmi yo'q. So'radim, shunaqa desam, endi bitta onam borlar, men o'zimman, xullas, ilojimiz yo'q. Ukam Rossiyada shunaqa ishlab topaman, men bu yerda qarayman. Boshqa osonroq boshqa variant yo'q deyishadi. Deganida keyin taklif qilganmanki, bo'pti, men sizni o'qitaman. Men prosta haligi yaxshilik qilgim kelyapti. Siz mana shu agar yaxshi natija olgan bo'lsangiz, o'qishga kirgan bo'lsangiz, hozirgi kasbingizni o'zgartirib, shu misol uchun boshqa kasbni o'rganasiz. Deganman, hech qanday uni yomon tarafi yo'q, masalan, misol uchun qorovullikni yo boshqa hamma sohaga o'zini mutaxassis kerak. Bu halol, birovni qiynab pul topgan yo'q, lekin prosta yoshligi uchun ham men yordam bergim kelgan, xolos. Shunda haqiqatan shu kishi o'qigan, nima, mana shu Yangiqo'rg'onlik tarafdan i yaxshi o'qigandan keyin u paytda o'sha IELTS'dan ko'ra TOEFL imtihoni nimaroq edi. O'shanda ingliz tilida o'qib, o'sha misol uchun qizil kitob deymiz-ku, Raymond Murphy'dan o'qitganman. O'sha qo'limizdagi bor manbalardan foydalanib turib, TOEFL topshirganmiz. U kishi juda yaxshi natija olgan, hozir eslamayman. Xullas, IELTS'ga o'girganda shu 8-8 yarim to'g'ri kelardi. Xullas, TOEFL chiqqan 1.5 yilcha o'qigan, 1.5 yil, 2 yilga bormagan. O'sha noldan o'qitganman, umuman qiziqishi bo'lmagan, lekin haligi motivatsiyasi yuqori edi, haligi mehnatdan qochmaydigan inson edi-da. O'tirib, mana shuni yozasiz, siz yozardi. Lekin savollar bor edi, boshqa edi. Misol uchun, chapani haqiqiy o'zbekona nima edi, haligi uyalib o'tirmasa, aytib-aytib qolardi. Xullas, shunaqa qilib 1.5 yil o'qidi, ingliz tilini yaxshilab, TOEFL oldi, keyin orada yo'q bo'lib qoldi, jim bo'lib qoldi-da. Men endi o'qishim bilan yuraverdim, borolmay qoldim o'quv markaziga, boshqa ishlarimni qildim. Keyin bir payt o'sha 2017-yil 27-dekabr kuni telefon qilyapti, qaytasiz dedi, men Toshkentdaman, shunaqa qilsam ko'rishimiz kerak, men ertaga uchib ketaman Amerikaga dedi. Yo'q, shunaqa xursand bo'ldim. Keyin u kishi bilan haligi Toshkentda bilasiz, kechqurun ham hayoti bor, haligi nimayu qish bo'lishiga qaramay haligi ko'chada yurib gaplashganmiz, haligi 5-6 soatdan keyin uchib ketaman deydi, uxlamayman, bir to'la yo'lda uxlayman, 18 soat tushadi-yu. Shunaqa degan, haligi qiziqishi ichiga sig'mayapti, men ham haligi xursandman-da u kishidan. So'rasam, o'sha Yangiqo'rg'onda bitta dottiroq boy insoni, o'sha saxovat besha bir kishi bor ekan, otlarini ismidan chiqib qoldi, hamma bir tanir ekan edi. O'sha kishi homiylik qilibdi haligi odamga. Homiylik qilib, boshqa qilib, keyin ukasini ham qaytaribdi Rossiyadan. Yaqin-yaqinda ham gaplashganimda Telegramda shunaqa deyishdi, o'sha ukam kelib endi ayni qarayapti, men Amerikadan turib shunaqangi qilyapman, ishlab pul topib jo'natyapman, o'qiyapman deyishyapti. Man rosa xursand bo'ldim. O'sha demoqchimanki, nima demoqchiman, shunaqangi mehnatsevar insonlar bor, o'qishga sharoiti yo'q. Ular matnni, misol uchun, o'qib o'tirishni, misol uchun, yoki insho yozishni unaqa zerikarli demaydi, chunki undan zerikarliroq, undan qiyinroq, sovuqroq, qo'llari qavaroq bo'lib ketadigan ishlarni ham qilib ko'rganda. Ular uchun uni ko'pchilik abituriyentlar nima deydi, sal anaqa bo'lsa ham aytaman, noliydigan narsalardan ular nolimaydida, ularga oson shu o'tirib sharoitda maza qilib insho yozishmi, shuni yozib tashlayveraman deydi. Xursand bo'lib qolasiz. Xursand bo'ladi. Biznikilarga demoqchiman, ko'p abituriyentlarimizga nima yetishmaydi? Solishtirgani boshqa narsa yo'q. Dars qilaymi, o'ynab kulaymi deydida, shuning uchun o'yin kulgi yutaveradi, masalan, telefon o'ynash va hokazo. Yoki bekordan bekorga, misol uchun, vaqtini boshqa narsalarga o'tkazish. Kasb hunar o'rganayotgan bo'lsa, yoki bir ingliz tili yoki matematika yoki boshqa narsa qilayotgan bo'lsa, bunga gapimiz yo'q. Faqat o'yin kulgimi, o'qishmi deb turib, doim o'yin kulgiga yutqizib qo'yayotganlarga gapim shuki, siz solishtirgani boshqa narsa qiling. Misol uchun, jismoniy mehnat. Ota-onangiz hozir bor, hozir misol uchun sizni boqishyapti, sharoit qilib berishyapti, lekin siz solishtirganini boshqa narsa qilib ko'ring, o'shanda bilasiz qanchalik, misol uchun, og'ir mehnatdan, qo'l mehnatidan dars qilish qanchalik osonligini, hozir ota-onangiz borliklarida, sharoit borligida o'qib olish kerakligini o'shandagina bilasiz. O'qituvchini motivatsiyasi ham kerak bo'lsa ba'zida, yoki sheriklaringiz gaplari ham ba'zida ta'sir qilmasligi mumkin. Shuning uchun, ya'ni
you have to change your perspective sometimes. Yes. Keyin qo'shimcha bir narsa ustoz. Ko'p o'sha yosh o'quvchilar als o'qishni ham yoki boshqa fan o'qishni ham anchaga 3-4 yilga cho'zib yuboradi. Buni ichida zerikib qoladi, keyin o'qiyapti, chala qolib ketyapti, ya'ni esidan chiqib qolyapti, natija bo'lmayapti. O'sha o'quvchilar o'ylaydiki, butun umr shunaqa yosh bo'lib qolib ketaman deydi, lekin unaqa emas. Vaqti kelganda oila quradi va o'zini farzandlariga o'sha rol model, ya'ni namuna bo'lish kerak. Keyin mana shu narsada ko'pchilik xayol kelmaydi. Shu tomondan ham o'ylab ko'rish kerak o'sha o'quvchilarni bo'lmay, ya'ni motivatsiyasiz o'qigisi kelmay turgan odamlar. Kelajakda baribir har doim bizni ota-onamiz ta'minlab berisha olmaydi. Bir kuni biz independent, ya'ni mustaqil bo'lishimiz kerak o'zimiz, yagona shaxs bo'lishimiz kerak. O'sha paytga tayyorlanish uchun hozir eng zo'r imkoniyat mana shu paytdan maksimal darajada foydalanish kerak. Mana shunaqa motivatsiyasiz va o'qishni ortiga cho'zib turgan o'quvchilarga faqatgina bitta tavsiyam bor, ya'ni kelajakni o'ylash kerak. Bu holatingizda bu o'quvchi sifatida, yosh odam sifatida hammasi ta'minlab berib turadigan vaqtda butun umr qolib ketmaysiz. Erdan keyin o'zingiz mustaqil bo'lishingizga, o'zingiz pul topib, o'zingiz qoplashingizga, oilangizni boqishingizga, mas'uliyatni olishingizga to'g'ri keladi. O'sha paytda qiynalmasligingizni xohlasangiz, hozirdan maksimal darajada foydalanib, o'zingiz kasbingizga ega bo'lishingiz kerak. To'g'ri. Mana shu hammasini gaplashdik. Avvalambor kelgan uchun rahmat. Umid qilamiz, bu podkastni ko'rganlar ham ich-ichidan, yurak-yuragidan o'qigan yaxshi deyishadi. Hammalaringizga omad.